Har xil yemini ishlatib unumini ko'ramidim, kalam semirmidi deb shundoq dedi deganda yapchang'i sizni izlab keldim deganman. Yo'q, yo'q, u bo'lmaydigan gap. Ha? Yo'q. Gap bo'lmaydigan gapmi, yem bo'lmaydigan yemmi? Yo'q, yem bo'ladigan yem. Ha, gapchanning bozorga kelsin, qo'tanga kelsin, men 10 kaldan ilib men bilib beslashiman deb ekansiz, shun keldim degan. Yo'q. Ha? Siz emasmi u? Siz necha kala bor? Menda 5 kala bor. 5 kala bor? Necha qo'y bor? 5 qo'y bor. 5 qo'y bor. Bugun nima oldingiz? Bugun 2 mo'zay oldim, boqqili. Sarxildan nima oldingiz? Sarxildan bir narsa olmadim. Nima ish qilmadingiz? Bugun sotamaysiz. Nima olsangiz? Endi olaman. Nima Mo'zay olsangiz? yemadim bir. Mo'zay yemadim bir xalta. Yana-chi? Bir xalta yemasam Bir bo'ldi. xalta yemasiz bo'ldimi, makilan? Men sizga jiq narsa sotaman bugun. Voy, bo'ldi. Ya men sotmay qo'ymayman makilan. Makilan, ma nima? Bu oshqozon go'rimi ya? Bu nimaga ishlatadi? Buni kallaga uchiramiz. Kallaga tushirmas. Nim sababdan tushirmas? Kalla mandaqalik oshqozonni yaxshilash. Yaxshilash uchun. Mush bir butilkani qanchalik narsaga aralashtiryapsiz? Men bu gang uchirib bir narsa. Gang tushirma. Gang tushirsangiz qanchalik vaqt ishkizib bo'lasiz bu necha pashkalaga? Kallani tenig'ligiga qalab uchiramiz. Ha. Bu cho'ngroq kalla bo'lsa, bu shu bir shishasini bir kalla uchirsak. Hozir maninki Jayan bogosi bor telefonimda. Mavi 1 litr mushlungda Liangchangiyi 200 milliard dona bir nima bajma, ma bir butilka 200 milliard. 100 milliondan 10 bo'lsa necha bo'ladi? 1 milliard bo'ladi. 100 milliondan 100 bo'lsa-chu, 100 milliondan 1000 bo'lsa-chu, 100 milliard bo'ladi. 200 milliard foydali bakteriya varmış bu butilkaning ichida. Mushunda bir eg'izda 5 kallamish bir eg'iz qo'yib bersanglarmi, ma 200 milliard dona mana shu narsa bor. Yo'q, bir tonna suvning ichida mush og'izda kichikina bo'slam bo'ldi. Cho'qim ma suvning rangini o'zgartma deb o'ylamanglar. Manchalik temim tutib ketsin payda qilaverdi suvni ashuna ichida bo'silib bo'ldi degan gap ma u. Manda muhim narsa. Shunga jiq bermang. Jiq bersangiz bizga foydasi bor. Yanchiqingizga ziyoni bor. Az-ozdan bering. Tushundingizmi? Siz bizdan yemni berayotgan qanchalik bo'ldi? 3 yil atrofida. 3 yil bo'ldimi? 3 yil gondasmi ikkisi mukofot bir narsa birini qo'shib beryapmiz. Ina. Va bir bakaq bersangiz bo'lmasa. Ha, maga bugun men sotmayman. Xo'sh, mana pulni men berib yutaman. Rahmat. Bugun biz butun Qashqa viloyati bo'yicha eng cho'ng mol chorva bozori, yana Yapchanning mol chorva bozorida. Oldingi bozor 70 necha tonna mol akaptiki, balla asosiyatni tugabdi. Bugun yana 2 mashina akapti. Hozir ma mashinaninki yarmiga degidek zakaz tushib bo'ldi, hozir men tushib bo'lmay turib. Bozorning ahvoli qanday? Bozorni ahvoli darajada tashqari yaxshi ekan. Yaxshi, ha. Masalan? Ben 8 tonnani bir yak besib etdim gazo. Nega bosdinglar? Bu yomon yog' besib etdim Yomon hozir. yog', ha. Ha, 3 tonnani yangi o'stanga besib etdik. Biz bugun danglaydigan yer emas, bizga ma bo'lmaydi-ka degan odamlar qasdab turaman. Ben bombaydan deydiganlar qilib qolsa, ben naqbeydan desanglar bo'ladi juma.